جنة طابت وطاب نعيمها. شكرا على هذا الماء لأخونا رسول جان، بارك الله فيكم. وليس بفاني فيها الذي والله. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar bo'lsin. Alloh taolo shunday dedi: Biz har bir jonli mavjudotni suvdan paydo qildik. Va yana bir boshqa bir oyatda aytadiki, kim bir jonni saqlab qolsa, go'yo u butun insoniyatni saqlab qolibdi. Suv bu hayot manbaidir. Ayniqsa G'azo shahriga hujumlardan so'ng odamlar o'z uylariga qaytmoqdalar va sulh kuchga kirgan bir paytda bunday yordam qilishlik juda ham zarurdir. Alloh taolodan duoyimizda so'raymizki, u zot bizni hamda barcha musulmonlarni nohaq qon to'kilishlikdan saqlasin. Bu xayrli ish O'shlik Rasuljon akamiz nomlaridan amalga oshirilmoqda. Alloh taolo bu muborak ehsonlarini qabul qilsin va jannat anhorlaridan suv ichirsin va jannat mevalaridan taomlantirsin. Yana bir bor ta'kidlamoqchimanki, ayni shu vaqtda suv ulashlik kabi ishlar nihoyatda muhimdir. Chunki Isroil kuchlari G'azo shahrining infratuzilmasini vayron qilgan. Shu bois ichimlik suvini yetkazish va uni muhtoj hamda jabr ko'rgan oilalarga ulashlik eng savobli amallardan sanaladi.